Assalomu alaykum kanalimiz muxlislari. Biz o'tgan safargi suhbatimizda Nargiza opa bilan birgalikda samooценка mavzusida suhbat qilgandik va aynan ushbu suhbatimiz ko'pchilik kuzatuvchilarimizga ma'qul kelganligi sababli va albatta o'tgan safar ham o'zimiz ham va'da bergandik, davom ettiramiz deb. Bugun aynan ushbu mavzuni davom ettirishga qaror qildik. O'tgan safargi suhbatimizda biz samooценканы turlariga to'xtalib o'tdik. Adekvat samooценка, past va o'ta baland samooценка haqida. Nimalar sabab bo'lishi mumkin samooценка past bo'lishiga yoki bo'lmasa samooценка juda ham yuqori bo'lishiga nimalar sabab bo'lishi mumkin? Qolaversa adekvat samooценканы belgilarini qayerdan bilsak bo'ladi? Mana shu kabi savollarga birgalikda javob olgandik. Lekin yechimlarini to'la-to'kis aytib o'tmagandik. Keling, bugun aynan mana shu samooценка mavzusini davom ettiramiz. Nargiza opa, yana sizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Men ham juda ham xursandman. Markazimizga tashrif buyurganingizdan, hamisha kelganingizda juda ham qiziqarli mavzular ko'tariladi va bu ko'pchilik uchun foydali bo'ladi. Rahmat. Nargiza opa, o'zi umuman samooценка, adekvat samooценкага qadam qo'yish uchun nima qilish kerak? Uni qadamlari, bosqichlari qanaqa bo'ladi? Nimadan boshlash kerak? Adekvat samooценкага ega bo'lish uchun inson. Haqiqatan o'tgan safar nima uchun samooценка past bo'lishi, uni sabablari haqida gaplashgan edik. Va buni asosida aybdorlik hissi yotadi. Bolalikda o'sha singitilgan nomukammallik g'oyasi, go'yoki bola bilan nimadir yaxshimasligi past samooценка bo'lishiga, insonning o'ziga bo'lgan ishonchi, qadr-qiymati past bo'lishiga sabab bo'ladi deb gaplashgan edik. Lekin qadamlarga haqiqatan nima qilish kerak degan savollarga javob berish uchun afsuski vaqtimiz yetmagan edi. Bugun shuni davom ettirar ekanmiz, aytmoqchimanki, samooценка o'ziga bo'lgan baholash, darajasini oshirish, o'ziga bo'lgan ishonchni oshirish bu bir kunlik ish emas. Oldindan shu narsani barcha muxlislarimizga aytmoqchimanki, bu bitta meditatsiya bilan yoki bitta trening bilan yoki bitta kitob bilan hal bo'ladigan narsa emas. Bu jarayon va u ancha-muncha vaqt, harakat, mas'uliyat va qat'iyat, jasoratni ham talab qilishi mumkin. Shuning uchun siz sababli barcha muxlislarimizga murojaat qilmoqchimanki, agar sizga kimdir bitta treningda, bitta meditatsiya bilan yoki bitta qanaqadir mashg'ulot bilan samooценкаңizni oshirib beraman desa, o'sha insondan qoching, chunki buning iloji yo'q. Yillar davomida miyamizda shakllangan algoritmlarni bittada hal qilib bo'lmaydi va inson o'qib o'rganganlarni, yangi o'zlashtirganlarni vaziyatlar orqali o'zida bir ko'nikmaga, yangi odatga, yangi fe'l-atvorga aylantirish kerak bo'ladi. Va har bitta bilim ko'nikmaga yoki odatga aylanish uchun bu vaqt kerak bo'ladi, tajriba kerak bo'ladi va insonni turmush tarzi o'zgaradi. Bu jarayon asta-sekin bo'lishi kerak. Shuning uchun bu vaqtni va doimiy o'z ustida ishlashni talab qiladi. Misol uchun aytaylik, bir kun shug'ullanib, bir oy esingizdan chiqib ketsa yoki tashab qo'ysangiz, yana hammasi oldingidagi bo'lib qoladi. To'g'ri. Hozir xayolimga bir fikr kelib qoldi. Umuman samooценканы adekvat darajagacha past samooценкадан olib chiqish uchun yoki bo'lmasa o'ta yuqori samooценкадан adekvat samooценкага olib kelish uchun menimcha birinchi qadam uni tan olish bo'lsa kerak. Inson pastligini, yoki o'ta yuqoriligini. Chunki hamma ham bilavermaydi o'zida haqiqatan ham samooценкасы juda pastmi yoki bo'lmasa juda ham katta bir hayotidagi muammoli vaziyatlari shuni ortida yashirin ekanligini. Aynan shu muammoli vaziyatlarini sababi ham samooценкасыны past yoki juda ham baland ekanligini tan olmaydi hamma ham. Albatta. Birinchi qadam tan olish. Umuman eslatib o'taman, samooценканы oshirish hozir bizga nima uchun kerak? Aytaylik, agar siz o'ta juda ham qobiliyatli bo'lsangiz, iqtidorli bo'lsangiz ham, agar siz buni namoyon eta olmasangiz, agar siz o'zingizni taqdim eta olmasangiz, bu narsalarni yuzaga chiqara olmasangiz, buni foydasi yo'q. Ming afsuski, nima uchundir bizani mentalitetda, mani kuzatuvlarim shu narsani ko'rsatadiki, aynan o'sha o'zgarishi, sharqona tarbiya deymizmi yoki mentalitet deymizmi, buni ta'sirida juda ham ko'p iqtidorli, qobiliyatli bolalar, o'smirlar yoki yoshlar
aynan samatsenkasi pas bo'lganligi uchun o'zini yaxshi lavozimga loyiq deb bilmaydi, yaxshi ish sharoitlariga loyiq deb bilmaydi. Qo'pol qilib, qo'pol so'zi, lekin o'zini qo'pol so'zi, lekin o'zini sota olmaydi. O'zini qimmatga sota olmaydi. Aytmoqchimanki, bor potensialidan o'zini manfaatida foydalana olmaydi. Va vaqt o'tgandan keyin o'sha qobiliyati ham, o'sha iqtidori ham namoyon bo'lmasdan, o'shaning ko'nglidagidek bo'lmagandan keyin, bunga bir javoban o'shanga mos reaksiya bo'lmagandan keyin, xatti-harakatiga, intilishiga mos narsa ola olmagandan keyin ko'ngli sovib ketadi. Shuning uchun mana misol uchun hatto mana shunaqa kuzatuvlar borki, AQSh bilan misol uchun Rossiyani oladigan bo'lsak, Rossiya juda ham boy madaniyatga ega, juda ham talantli va iqtidorli, qobiliyatli insonlarga ega davlat bo'lsa ham, aynan o'ziga bo'lgan munosabati past bo'lganligi uchun juda ham achinarli holatlarda yakun topgan bu. Hatto namoyon ham bo'la olmagan yoki utechka umov deydi, juda ham aqlli insonlarni chet elga ketib qolgan, davlat o'zini potensialidan foydalana olmagan. Chunki ichkilik, o'zini o'sha kamsitish mana shu natijasi. Да. AQShda misol uchun aytaylik, unchalar emas. Bilim darajasi, salohiyati, ta'lim unchalar yuqori bo'lmasa ham, lekin amerikaliklarni o'ziga bo'lgan ishonchi, san nomer 1, dunyoda eng yetakchi millat, bolalarni yoshligidan san zo'rsan, san zo'rsan degani natijasida ularda mana rivojlanish hozir qanaqa darajada. Aytmoqchimanki, ming asosi bo'lgani bilan u namoyon bo'la olmasa, buni foydasi yo'q. Tushunarli. Demak, birinchi qadam tan olish. Ha, haqiqatan mana o'zimga bo'lgan baholash darajam past. Haqiqatan men aslida o'zimni qadrimni bilmayman va bu hayotimda qanaqa oqibatlarga, qanaqa muammolarga sabab bo'lyapti. Chunki insonga motivatsiya kerak. Oshirish xoli emas balkim. Haqiqatan inson bu unga zararligini, samarasizligini anglasagina u nimadir o'zgartirishga harakat qiladi. Birinchi qadam tan olish. Ikkinchi qadam umuman insonni aql, tafakkur, qalb, hissiyotlar va tana mujassamligida ko'radigan bo'lsak va hamisha shunday yondashish kerak. Nima qilmoqchi bo'lsa ham, hatto misol uchun davolanmoqchi bo'lsangiz ham faqat tanaga muolaja kamlik qiladi. Ham aqlan, ham qalban hammasi birgalikda olib borilishi kerak. Xuddi shunday samatsenka masalasiga yondashganda ham mana shu insonni bir murakkab tizim sifatida, qismlardan iborat bo'lgan bir murakkab umumiy tizim sifatida ko'rish kerak. Va mana shu tizimni bizaga eng yaqini, eng tanishi bu tana. Va samatsenkani mana shu tanaga e'tibor berishdan boshlamasa buni iloj yo'q. Eng oddiysi, eng yaqini, eng tushunarlisi, eng ko'rinib turadigani. Tana bizga inom etilgan bir ilohiy, mo'jizaviy bir instrument deymizmi, bir murakkab mexanizm va u ona qornidan boshlab to mana shu dunyodan ko'z yumgunimizcha beminnat xizmat qiladigan mexanizm. Va ko'p insonlarning o'zini tanasiga bo'lgan munosabati shunaqaki, go'yoki u должен, u shunchaki bor, u majbur. Uni o'ylash shart emas, uni qiynasa ham bo'ladi, unga azob bersa bo'ladi. Mana shunaqa tanaga bo'lgan behurmatlik aynan samatsenkani tushib ketishiga eng asosiy sabablardan biri. Shuning uchun birinchi o'rinda mana shu tana fiziologik tomonimizga diqqatni qaratishimizdan boshlashimiz kerak. Tanani gigiyenasi, da, uni toza saqlash, uni ehtiyot qilish, parvarishlash, unga eng yaxshi narsalarni ravo ko'rish, hatto ovqatlanganda ham biling, mana siz iste'mol qilayotgan narsa hozir sizga aylanadi. U parchalanadi-da, sizga aylanadi. O'shaning uchun o'zingizga savol bering, nimaga aylanyapsiz? Xonimga aylanasmi hozir? Somsaga aylanasmi? Ya'ni men tanamga nimani ravo ko'ryapman?
Men mana shu shu ovqatni tanamga ravo ko'ramanmi? Qarang, даже mana shu narsadan boshlanishi mumkin. Men o'zimni tanamga bu narsani ravo ko'rmayman. Men tanamga faqat sog'lom yoki foydali yoki tirik jonli o'lik ovqat emas. Misol uchun 8 soat qaynagan sho'rvada hech narsa qolmagan. У улик хсопланада. Кайнатылган суу улик суу хсопланада. Фойдалилик томонларига ҳам эътибор бердим. Албатта, албатта, албатта. Танани қулоқ солиш керак. Тана биздан минг баробар ақлли. Миллионлаб йил давомида эволюсион жараён натижасида ҳозир шунақа мукаммал даражага етганки, танада миллионлаб датчиклар бор. Ҳарорат, ультрафиолет нурлари, жараёнлар, модда алмашувлар ва тана бичара ўзи эта олади. Manga nima kerak, manga nima kerak emas. Lekin biz afsuski tanadan shunchalar uzoqlashganmizki, biz uni quloq sola olmaymiz. Eshitmaymiz. Misol uchun tana ayta oladi. Nima xolayman? Nima modda yetishmayapti menga? Kalsiy yetishmayaptimi? Temir moddasi kerakmi yoki sink kerakmi? Yoki shirinlik kerakmi, kerak emasmi? Aslida agar tanani hisoblasak quloq solsak va uni aytganini bersak, o'zi dietaga hojat qolmaydi. Misol uchun aytaylik, hozir bir juda ham bir dolzarb muammo ortiqcha vazn muammosi. Nima uchun? Chunki biz mana qanchalar tana o'zini tabiiy formasidan, shaklidan uzoqlashib ketgan bo'lsa, yoki unda qandaydir xastaliklar bo'lsa, demak, inson shunchalar tanasidan uzoqlashgan. U faqat aqlini aytganlari, qanaqadir odatlar, keraksiz holatlar yoki hammada har xil odatlar bor, qop ketmasin. Endi shuni aytmoqchi edim, gapingiz bo'yicha bir bo'la olmay turgandim. Haqiqiy samatsankani pastligini shundan ham bilsa bo'lar ekanda, chunki uvol bo'lmasin, qop ketmasin deb ko'pchilik 3-4 kunlik kerak bo'lsa, ovqatlarni ham yedigani bor-da, o'ziga shuni ravo ko'radi. Masalan, haqiqatda yomon bo'lib qolgan ovqatlarni ham yedigani Yoki mana qorin to'ydi, odam his qiladi, o'zi sal ochroq paytda to'xtatish kerak deyiladi. Qorin to'ydi, lekin qop ketmasin deb yeb qo'yadi. Yoki bolalarinikini yeb qo'yadi. Xo'p, qop vol qilish kerak emas, isrof qilish kerak emas, lekin kamroq solish kerakmi-da? Va men tavsiya qilardim idishlarni kichraytirishga. Kichkina kosa bo'lsin, kichkina tarelka bo'lsin. To'g'ri, oldin ota-bobolarimiz baquvvat ovqatlangan. Qo'y yog'i, qo'y go'shti, mol go'shti bizi madaniyatimiz shunday. Lekin o'shanga yarasha mehnat yo'qda hozir. O'shanga yarasha harakat yo'q, o'shanga yarasha bu kaloriyani sarflash yo'q. Hozir dalada paxta tam yer chopmasak, paxta termasak hamma narsa tayyor bo'lsa, o'sha katta kosaga nima kerak yoki non bilan yeyish nima kerak bor? Shuning uchun birinchi o'rinda endi hozir qarang, ovqatlanish madaniyati, moddalarni foydaligi, foydali mayli kaloriyani hisoblamang, mayli bir xil juda ham bunga ham kirishib ketadi. Hech bo'lmasa tanani quloq soling. Aytmoqchimanki, mana shu mavzuni o'zi ham juda ham alohida ko'rsatuv. Ovqatlanish hozir bunga ko'p vaqt ajrata olmaymiz. Demak, birinchi narsa, biling, nima yeyotgan bo'lsangiz, bu sizga aylanadi. Biling, shu narsani o'zingizni tanangizga ravo ko'rasizmi? Tasavvur qiling, tana bu ilohiy narsa saqlanadigan masjid. Mana tasavvur qiling, masjidga qanaqa munosabat qilinadi? Bizning ichimizda xudoning qismi bor, o'zidan puflagan qismi bor. Biz mana shu masjidda, mana shu idishda uni qismini ko'tarib yuramiz. Bu munosabat qanaqa bo'lishi kerak tanaga? Agar siz ichingizda Xudoning qismini ko'tarib yurganingizni anglasangiz, siz mana shu narsani joylaysizmi tanaga? Yoki qiynaysizmi buni? Nimaga moddiy narsalarga munosabat shunaqa muhimdi? Mashinaga, mana kecha olingan mashinaga yoki telefonga, telefonga kunda chexollar olinadi, mashinaga yaxshi benzin quyiladi, qimmat benzin quyiladi, yoki uy joyiga, yoki har qanday moddiy narsaga urg'u beriladi-yu, uni avaylab asraysiz-u, lekin tanangiz haqida umuman o'ylab ko'rmagansiz. Unutib qo'yiladi. Da. Misol uchun qarang, tasavvur qiling Dilfuz. Ishga kirdingiz. Bir oy ishlayapsiz, ikki oy ishlayapsiz, uch oy ishlayapsiz-da, umuman hech kimga oylik bermaydi. Qanaqa his qilasiz o'zingizni? Nima qilasiz keyin? Ketaman ishdan.
to'polon qilasiz, ketasiz, norozichilik bildirasiz, yo'lkiraga pul sarflaysiz, mehnatni qilasiz, obed oshovqatga pul sarflaysiz. Bir sim pul bermasa nima qilasiz? Ishlaysizmi o'sha yerda? Yo'q, hech kim ishlamaydi. Hech kim ishlamaydi. Yo to'polon qilinadi, yo ketaman deyiladi, to'g'rimi? Biror marta tanaga rahmat deydimi odam? Siz 3 oyda ishdan ketib yorar ekansiz. Xuddi shunday tana a'zolarimiz ham jahl qiladi-da, men ketdim deydi. Xo'p, meni keragim yo'q ekan, meni qadrim yo'q ekan, matka aytadi, men ketdim deydi. Yoki o'tpufaga aytadi, men ketdim deydi. Uni oldirib tashlaydi-ku odamlar. Pochka aytadi, nima keragimiz bor deydi. Hatto insonlar qanaqa organlari borligini ham bilmaydi. Nima organ bor ichimda? Hatto qizlar, misol uchun turmushga chiqqandan keyin ichida bola qanday paydo bo'lganini ham bilmaydi. Nima u? Matka nima? Bachadon nima? Tuxumdonlar nima? Ichimda nimalar bor? Jigar qaysi tarafda? O'pka qaysi tarafda? Umuman mana shu narsadan xabarimiz yo'q. Shuning uchun bilmaymiz ham, shuning uchun qadri ham yo'q. Munosabat juda ham past. Tanaga nisbatan. Tanaga nisbatan u должен. Xuddiki должен obyazan. Bir kun tanani jahli chiqib, bu do'st, bu bilan bunga hech bo'lmasa xalaq berish kerak emas. U bilan do'st bo'lsangiz, uni hurmat qilsangiz, unga minnatdorchilik bildirsangiz, uni avaylab asrasangiz, misol uchun rejim orqali. Kechki payt tana aytadi. Bo'ldi, men yotaman deydi. Lekin majburlab o'tirasiz-ku, hozir men oshxonani tozalab olay, hozir vannamni tozalab olay, hozir men shu ishimni qilib olay. Bu tana bildiryapti, men dam olishim kerak, men kuch yig'ib olishim kerak, men senga hali yana mana shuncha yil turib berishim kerak. Lekin uxlamaydi. Vaqtida uxlamadi, keyin yotgan paytda uyqusi qochib ketadi. Tana boshqa rejimga moslashib olishi shunaqa qiynaladi, yoki ertalab turolmaydi odam. Nima uchun turolmaydi? Chunki uyqusi kelganda yotmagan. Har bitta insonning fiziologiyasi har xil. Kimgadir 8 soat uyqu kerak, kimgadir 6 soat, kimgadir 4 soat yetarli. Endi tana bechora ichki tizimni, ichki organlarning funksiyasini ta'minlab turish uchun quvvat kerak unga. U yetmagandan keyin ovqatdan olaman deydimi? Kola, pista, kofe, har qanday mana shunaqa energetiklar zararligini bilib turibmi? Zararligini bilib turib, chunki haqiqatan kuchi yetmaydi-da. Ey odam o'ylaydi. Ha, demak, tanamni kuchi yo'q, quvvati yo'q. Men ovqat bilan o'shani to'ldirib olishim kerak. Bo'lmasa vobshe yura olmayman. Bilmayman nima uchun o'zbekchilikda yotib qolgandan keyin yotib qolgandan keyin bo'lmay ketgandan keyin yura olmay qolgandan keyin xastalik yuzaga chiqib bo'lgandan keyin hatto любой har qanday kasallikni misol uchun kista, onkologiya yoki zob har qanday kasallik mana уже bo'ldi, mana bor deyiladi-ku o'zida 20 yil kerak bo'lgan. Tasavvur qiling, shu 20 yil oldin boshlangan jarayon. Shu holatga yetib kelgunga qadar 20 yil o'tgan. 15 yil o'tgan bo'ladi. U kista yoki qand diabeti yoki o'simda bir kunda paydo bo'ladigan narsa emas. Kamida 15 yil yoki 20 yil oldin boshlangan bo'ladi. Endi tasavvur qiling, shuncha yil inson umuman tanasiga e'tibor bermaydi, uni hurmat qilmaydi, uni bir tinga olmaydi. Turmush tarzi o'zgarmaydi, sport bilan shug'ullanmaydi, yetarlicha suv ichmaydi, misol uchun uxlamaydi vaqtida. Tanani vaqtida qo'pol bo'lsa ham toiletga olib borish kerak. Vaqtida qilish kerak bu narsani. Tanani o'zining ehtiyojlari bor, uni ehtiyojlarini qondirish kerak. Kimdir palaparchi jinsiy hayot bilan shug'ullanadi. Kimdirda umuman jinsiy hayot yo'q. Kimdir jinsiy hayotiga ruxsat bermaydi o'zini. Tana so'raydi, ruxsat bermaydi. Bir xilla ketma-ket orasini 3 yil qilmasdan 1,5 yoshli bolasi bor. 1,5 yoshli bola o'zi homilador ona. Tana kallang joydami, demaydimi? Nima uchun hozir mana ko'krak bezi saratoni, nima uchun ayollarda hozir jinsiy onkologiya, nima uchun bu juda ham yosh qizlarda uchrayotgani, kelinlarda uchrayotgani, hammasi shundan. Shuning uchun samatsenkani o'ziga bo'lgan munosabatni hech bo'lmasa tanadan boshlash kerak. Inson o'tirish kerak-da, men nima qildim? Buni javobi bor. Tanani javobi bor. Har qaysi inson o'limidan oldin tanani javobini berib ketish kerak bo'ladi. Bu bizaga
vaqtinchalik bir ishlatishga, foydalanishga, tekinga berilgan bir mexanizm hisoblanadi, mo'jiza hisoblanadi. Biz mana shunday tanaga ega bo'lishim hech narsa qilganimiz yo'q. Biz uchun berilgan omonat. Omonat, ne'mat, omonat hisoblanadi. Va buni to'lovi bor. Buni to'lovi bor, chunki buni oldida qarzdorlik bor. Tananing oldida qarzdorlik bor va mana shu qarzdorlikni yopish kerak bo'ladi. Demak, birinchi o'rinda sog'lom ovqatlanish. Nima yeyishingizdan oldin o'ylab ko'ring, mana to'xtang, o'ylab ko'ring va mana shu ne'matga shukronalik keltiring. Ovqatlanishdan oldin shukronalik keltirish ana shu ovqatni moddalarni, molekulalarni atom darajasida o'zgartiradi. Nima uchun suvga duo etiladi yoki mana og'iz ochishdan oldin suv ichiladi, duo etib suv ichiladi. Nima uchun? Chunki ana shu duo o'qilganda suvni tarkibi o'zgaradi. Bu isbotlangan. Yapon olimlari isbotlashgan buni. Misol uchun suvni oldida duo o'qib yoki rok muzikasini qo'yib yoki baqirib jahl qilib shuni muzlatilib kristallari, molekulalari mikroskopda ko'ringanda qanaqa dahshatli yoki qanaqa chiroyli naqshlar paydo bo'lgani bu isbotlangan. Yaqqol. Shuning uchun har doim ovqatlanishdan oldin birdaniga palapartishni o'shani tiqib tashlamasdan xayolingiz televizorda, telefonda yoki kim bilandir gaplashayotganda nima yedim hozir, uni mazasini his qilmaysiz. To'xta, to'xta. Shukronalik keltirib, minnatdorchilik bildirib, mana shu narsa sizga aylanishini bilib, ongli ravishda agar odam ovqatlansa, ozgincha narsadan qorni to'yadi. Yegisi kelmay qoladi. Shuning uchun birinchi o'rinda tanaga keladigan bo'lsak, uni parvarishlash, uni sog'lig'iga e'tibor berish, o'shaning uchun somatsenkasini oshirmoqchi bo'lgan insonni oldida ro'yxat bo'lish kerak. Balkim stomatologga borish kerakdir. Qachondan beri qoldiriladi? U tish uzilib tushmaguncha ertaga indin ro'yxat bo'lish kerak. Men qaysi shifokorlar ko'rigidan o'tishim kerak? Mani nima bezovta qiladi? Nimaga mani quvvatim yo'q? Nimaga menda surunkali charchoq degan diagnoz bor hozir? Xroniczkaya ustalost. Surunkali charchoq, quvvatim yo'q. Mayli hali kayfiyat haqida gaplashmayamiz, hali emotsiyalar haqida gaplashmayamiz. Hali o'zimizning mental darajamiz, ya'ni tafakkur haqida gaplashmayamiz. Hech bo'lmasa tana iloji bo'lsa sport bilan shug'ullanish. Qaniydi. Misol uchun aytaylik, erkak kishini daromadi uni o'ziga bo'lgan ishonchiga bog'liq. Uni tanasi baquvvat bo'lishiga bog'liq. Misol uchun ayollar reproduktiv funksiyasi birinchi o'rinda bo'lsa, ya'ni nasl qoldirish, ayolni bolalari sog'lom bo'lishi, ayolni bolalari ilmli, ziyoli, iqtidorli bolachalar bo'lishi ayolni tanasini sog'lig'iga bog'liq. Lekin erkaklarni jamiyatdagi o'rni, muvaffaqiyati, karyera, daromadi erkak kishi qanchalar ko'p daromad olmoqchi bo'lsa, shunchalar tanasi baquvvat bo'lishi kerak. Shalpaygan, kasalmand, bukilgan tanada tanali erkak katta ish qila olmaydi. Hatto mana hozir muxlislarimiz kuzatishlari ham mumkin, muvaffaqiyatli erkaklarga bir nazar soling. Hammasi sport bilan shug'ullanadi. Lekin hozirgi paytda erkaklarda choyxona, kalyan, chakish, tog'da dachada dam olish, mashina haydash bo'ldi. Sport turi yo'q. Shuning uchun tavsiya qilardim, erkaklar ham sport bilan erkaklar sport bilan shug'ullanish kerak, lekin ayol qaniydi, ayollar ham yoga juda ham foydali. Ayollarga kuch ishlatiladigan sport turlarini tavsiya qilmayman. Mushaklarni kuchaytiradigan, qattiqlaydigan sport tavsiya qilinmaydi. Ayollarga расслабление, бушашиш, растяжка deyiladi, sog'lom nafas olish, yoga, raqs juda ham foydali. Shuning uchun bu samatsankaga juda ham ta'sir qiladi. Yo'lda kelayotganimda bir mashinaga o'tirdim. Avtomobilni ichi juda ham bir ayanchli holatda edi. Kir. To'g'risini aytsam, shunaqa
mashinalarning ichiga o'tirsam juda ham xafa bo'lib ketaman-da. Iloji boricha imkon qadar o'tirishga o'tirmaslikka harakat qilaman bunaqa taksilarga. Lekin hozir o'ylab qoldim-da, suhbatimiz davomida bu ham bitta samooценканing pastligini bitta turi. Inson o'ziga ravo ko'ryapti, shunaqa ozoda bo'lmagan, kir bo'lgan salonning ichida mashina. Mana shu samooценкасiga mos. To'g'ri, mashina samooценканы belgilab bermaydi, lekin egasi haqida gapiradi. Egasi haqida gapiradi. Egasining ichki dunyosi, o'ziga bo'lgan munosabati. Ba'zan shunaqa paytlar bo'ladiki, shuni to'xtatib tushib ham ketaman-da. Sigaretni chekib, salonni juda ham bir noxush hidlarga to'ldirgan holatda ketishadi. Shunaqa. Inson bu insonning o'ziga bo'lgan munosabati. Bu bolalikdan shakllanadi-da yana. Osha bolalarni yoshligidan tahoratga o'rgatish, gigiyena, shunaqa odatlarni kiritish mumkinki, bolalikda o'yin tariqasida bu bir umrga saqlanadi. Bolalikda olingan odatlar, chiroyli odatlar bir umrlik. Tishini yuvishi, oddiy-oddiy narsalar, orqasidan o'zini yig'ishtirishi, narsasini, uyini chiroyli saramjon qilishi, lekin bu aslo majburiy bo'lishi kerak emas. Ota-ona o'rnak bo'ladi, ota-ona o'zini hurmat qilishini ko'rsatadi, lekin hamma narsa me'yorda. Misol uchun bir xil juda ham o'tda kirishib ketadi kiyim-kechakka, o'tda kirishib ketadi faqat tanasiga aro berishga, o'tda kirishib ketadi operatsiyalarga, bir narsalarga. Bu o'sha yana muvozanatni bu tarafga og'ib ketishi. Mutadillik bo'lish kerak, muvozanat saqlanish kerak bo'ladi. Bu tarafga og'ib ketgan bo'lish mumkin, yoki umuman e'tiborsiz bo'lish mumkin. Og'ib ketgani ham samooценка pastligidan. Bu degani mani kimligimni, mani narsam belgilab beradi. Mani kimligimni, kiyimim belgilab beradi. Bu ham samooценка pastligidan aslida. Shu orqali ko'rsatmoqchi bo'ladi. Aslida esa unday emas. Aslida samooценкасы past bo'lganligi uchun mashinani qimmatligi bilan, mashinani saloni yaltirashi bilan, mashinada qimmat atir sepilishi bilan men o'zimni bekitaman. O'zimni ojizligimni bekitaman. Demak, buni ham me'yorida ushlash kerak ekan-da, juda ham o'ta ketgan muhimlik darajasini oshirib yuborsa, demak, bu albatta. Nima oshib ketsa, ya'ni misol uchun aytaylik, o'sha mashinaga bexosda nimadir to'kib yuborsangiz yoki narsasiga tegib yuborsangiz, bu o'sha odamni jahlini chiqarib yuborishga sabab bo'lsa yoki bola mashinaga nimadir qilib qo'ysa, mashina deb bolani ursa, emotsiyaga berilib, mashina muhim bo'lib qolsa, misol uchun boladan. Yoki mashinasi yuvilmagan bo'lsa, ko'chaga chiqa olmasa, bu o'sha muvozanat og'ib ketganidan. Tushunarli. Bu ham samooценка pastligidan. Tushunarli. Mana hozir adekvat samooценкаga qadam qo'yish uchun birinchi tan olish kerakligini tushundik. Tanaga bo'lgan munosabat qanday bo'lish kerakligini tushundik. Yana qanaqadir qadamlar bormi? Usullar. Tanaga tegishli bo'lgan yana bitta jihati. Bejizga tanadan boshlamadim, chunki samooценкаni ko'tarish mumkin. Uni ushlab turish qiyin. Uni mustahkam ushlab turish qiyin. Ya'ni u kimdir gap so'ziga yoki nimadir is bor, yo'q. Misol uchun aytaylik, kashlogingizda $500 bo'lsa, samooценка zo'r. Pul bo'lmasa, samooценка tushib ketadi, o'ziga bo'lgan ishon tushib ketadi. Mana shunga tashqi omillarga bog'liq bo'lmasligi uchun u mustahkam bo'lishi kerak. Ha, haqiqatan uni ko'tarish uchun qandaydir xatti-harakatlar qilinadi. Lekin uni mustahkam qilish uchun eng oson, eng zo'r yo'li aynan shu tana orqalidir. Ya'ni shunday tushuncha borki, psixologiyada korset uverenности, ishonch korseti bor. Agar siz tanani xotirasi bor, misol uchun ilohom mintisi birdan yodam qo'li ko'tariladi, tana yodlab oladi. Tanani o'zining alohida xotirasi bor. Agar siz boshida majburlab o'zingizni qaddingizni tikka tutishga o'rgatsangiz, mayli hozir hech narsa qilmang, mayli. Mayli hali psixologik kurslarga bormang, mayli hali deyarli keskin o'zgarishlar bo'lmasin. Даже shifokorga ham borishga hali ulgurmadingiz. Birinchi qadam hech bo'lmasa qaddingizni tikka tuting. Ana shunday. Mana shu holat samooценкаni mustahkam lashga birinchi qadam hisoblanadi va eng samarali qadam hisoblanadi. Inson hamisha qaddini tikka tutish kerak. Hamisha.
O'ziga ishongan insonni uni asankasidan deyiladi. Uni qaddi-qomatini ushashidan ham bilsa bo'ladi. Bu uni ham egilmagan bo'lish kerak, to'g'riga qarash kerak. Juda ham balanddan bo'lish kerak emas, lekin. Pastga qarashingiz mumkin. Muhimi pozvonochnik, umurtqa pog'onasi tikka turish kerak. Mana shu holatda inson yomon narsalarni o'yla olmas ekan. Misol uchun hozir qaddingizni tik tutib, tutgan holda hayotingizdagi eng og'ir vaziyatlarni aytib bering. Mana shunday turib. Qiyin. Aytib olmaysiz, kulgingiz keladi. Inson yomon narsalarni gapirish uchun, yomon negativ fikrlarni o'ylash uchun u egilish kerak. Haqiqatan ham. O'zi ichki dunyo bilan juda ham bog'liqda, tana qarang. Albatta. U egilgandan keyin shundoq ham o'zi ichi negativlar to'lib yotgan. Mana shunday turib yig'la olmaysiz-ku. Mana shunday qilib kimnidir yomonlay olmaysiz. Ha, to'g'ri. Bir ko'pchilik aytadi, misol uchun, salbiy fikrlardan qutula olmayman, xalos bo'la olmayman. Nimaga salbiy fikrlarim doim ko'p o'rlashib qolaman shunda, u menga xalaqit beradi. Qandingizni tikka tuting. Xolasangiz ham o'yla olmaysiz uni. To o'shalarni hal qilguncha, sabablarini hal qilguncha, travmalarni hal qilguncha hech bo'lmasa qandingizni tikka tuting. Xolasangiz ham o'yla olmaysiz shu narsani. Misol uchun Narbekovni butun jahon taniydigan davolash tizimi ham asankaga asoslangan. Har qanday kasallikni, shifosi, davosi birinchi qadami bu asanka. Qaddini tikka tutish. Esingizda bo'lsa, kuzatgan bo'lsangiz, misol uchun oldin yosh kattalarimiz, mana buvilar bo'lardi, mana shunda o'tirishardi. Tikka o'tirishardi, xotira qanaqa edi. Achkisiz tikishlari kashta tikardi. Yoki hammani bilardi, kim qachon uylangan, qachon tug'ilgan, bolasi nechta, qaysi mo'chalda. Hamma narsani aytib berishardi. Farmon bibini esang, o'zini tutishardi. Mana shunday tutishardi. Bizni, misol uchun, uyga kelsangiz, birdan yon boshlash kerak. Birdan mana bunaqa yumshoq divanlarda yotib olish kerak. Mana hozir mana shu divanda ham tikka o'tirish qiyin. Qiyin. Mana shu hamma narsa hozir shunaqa yaralganki, yotish kerak, yon boshlash kerak. Oldin mana misol uchun aytilardi, adani oldida yon boshlama, cho'zilma, tikka o'tir. Bu ham bekorga bo'lmagan. Biz o'zimizni o'sha milliy, sharqona, haqiqiy psixologiyamizdan foydalanishimiz kerak. Lekin u shunchalar buzilganki, butunlay boshqa narsaga olib ketgan. Misol uchun aytaylik, otani oldida qiz bola mana shunaqa yon boshlash kerak emas degan narsa, bu ota bilan qizi o'rtasida masofa, sovuq munosabat bo'lishi kerak degan emas-ku. Bu ham og'ib ketgandan. Uni ham mingta keyin travmasi bor. Tana bo'yicha deyarli shu. Rejim, tanani quloq solish, hurmat qilish, ovqatlanish, to'g'ri ovqatlanish, sport va tik qaddi-qomat. Mana shu narsalar. Mana shularni o'ziga rioya qilganingizni o'zida ham juda katta bir natija bo'lsa kerak. Mana shuni o'zi juda ham katta ish. Albatta. Qayoqdagi bir uzoq narsalardan ko'ra oddiy. Mani tanamga bo'lgan munosabatim, mani o'zimga bo'lgan munosabatimni bildiradi. Qanday kiyimlarni ravo ko'raman? Mana shu tanamga nimani ravo ko'raman? Men uni hurmat qilamanmi, yo'qmi? Agar misol uchun aytaylik, ayol kishi hech bo'lmasa mana shu qismini uddalasa, unga hech qachon erkakga qo'l ko'tarmaydi. Uni mana shu turishi o'zida qanaqadir yonidagi inson tushunmay qoladi, ongsiz ravishda nimadir neto, nimadir boshqacha, lekin gapi boshqacha bo'ladi. Hatto shuni o'zida. Bukilgan inson ezilishga tayyorman degani. Men tayyorman, meni ezing. Va o'sha suhbatga kirishgan inson tushunmaydi. Nimagadir bitta bir uyib olgisi keladi, bitta uy bosgisi keladi shu odamni. Nimaga? Chunki men tayyorman. Men egilishga tayyorman. Bu samatsenkani mana endi birinchi qismi tanaga bo'lgan munosabat. Qolganlarni qisqacha gapirishga harakat qilaman. Qalb emotsiyaga keladigan bo'lsak, barcha emotsional noxush emotsiyalarga sabab bo'ladigan holatlarni o'rganib chiqish kerak. Nimaga men uchun o'zimni aybliman? Nimaga men yig'layveraman? Nimaga men jahldorman? Jahldorlik ham past samatsenkadan. Ana qo'rqqan birinchi musht ko'taradi deydi. O'zini juda ham ojiz his qilgan odam o'zini mana shunday qahramonlardek yuzaga ko'rsatadi, agressivlik qiladi. Qurbon, ya'ni juda ham o'zini ayblaydigan, juda ham o'zini kamsitadigan inson ham tushunarli
Men hech kim emasman, samotsenkas pas. Hissiyotlarga e'tibor berish kerak. Qarang, yolg'on gapiradigan insonlarning ham samotsenkasi juda ham past. Albatta. Chunki shunday aniq ravshan bo'lib turibdi, u nimanidir o'ziga ishonmaganligi uchun yolg'on ishlatadi. Men borini gapirishdan qo'rqaman. Men jahldorman. Jahldon gapiradi. Niqob taqadi. Soxtalik qiladi. O'ziga yarashmagan narsalarni qiladi. Mana shu hissiyotlarga ham e'tibor berish kerak. Salbiy hissiyotlar albatta samotsenkani tushiradi. O'ziga bo'lgan munosabat mana shunaqa. Nima uchun xo'pman? Nima uchun doim noxush kayfiyatdaman? Qanaqa doim noxush kayfiyatda bo'lgan insonni o'ziga bo'lgan ishonchi baland bo'lishi mumkin. Qana qilib pozitiv bo'lmasa inson, optimist bo'lmasa. Bu bir-biriga zid narsalar. Misol uchun aytaylik, menga kimdir nimadir dedi. Men tanlayman. Xafa bo'lish, bo'lmaslik, yig'lash, yig'lamaslik, baqirish, baqirmaslik men tanlayman reaksiyani. Agar men o'sha insonning aytgan gapiga xafa bo'lsam, demak men shu emotsiyani o'zimga ravo ko'rdim. Men tanamni zaharladim. Tasavvur qiling, depressiya, tushkunlik holati, xafa bo'lib yuraveradi, yuraveradi, yuraveradi. Bir hafta, ikki hafta, bir oy, uch oy, uch oy yomon kayfiyatda yursa, bu degani men shuni o'zimga ravo ko'rdim. U odam mayli aytdi, qo'ydi, ketdi. Unga farqi yo'q-ku. Lekin mana reaksiya, mana tanlovim. Zarari faqat o'zimga. Xuddiki bu bitta zaharni olib, yutib, ko'tarib yurish. Ko'tarib yurish xuddiki o'sha odam zaharlanadi deyishdek gapda. Men zaharni oldim, ichdim, u meni ichimga tushdi, lekin go'yoki u odamni jazolashdik. Xuddi shunday. Go'yoki men bildiryapman, go'yoki men ko'rsatyapman, men bilan shunaqa qilish mumkin emasligini. Siz hissiyotlaringiz bilan ko'rsatib bering, siz bilan shunday qilish mumkin emasligini. Siz gapingiz bilan tushuntirib bering. Shunaqa gapiringki, o'sha inson o'zi uyalib qolsin. Nu xotirjam holatda gapiring. Qarang, salbiy hissiyotlarni ko'tarib yurish bu mana o'zimga bo'lgan munosabat. Men o'zimga shuni ravo ko'rdim. Men umrimni, menga oltinga teng bo'lgan vaqtimni, 3 oyini yoki 3 yilini, hatto sog'lig'ingizga ta'sir qiladi. U yoki 30 yilimni kimdandir xafa bo'lishga, kimdandir norozi bo'lishga yoki kimgadir nimadir isbotlashga sarfladim. Shu emasmi samotsenka? Xo'p, savol tug'iladi. Nimaga men bundayman? Men majbur qila olmayman ko'zimni. Men shunaqaman. Xo'p, shunaqamisiz, to'g'rilang shunaqaligingizni. To'g'rilash mumkin-ku. Bu o'zingizni shukronalik kurslarimi, o'z ustida ishlash kurslarimi, rivojlanish kurslarimi, ilm olish orqalimi? Odam ulg'ayish kerak-ku. Lekin mana shu narsani aytmoqchimanki, salbiy hissiyotlar ham meni mana shu narsani o'zimga ravo ko'rishim. Nargiza opa, demak, samotsenkani yaxshilash uchun shukronalik juda ham muhim degan bir fikr keldi. Shukronalik kurslaridan boshlasa bo'ladimi samotsenkani yaxshilash uchun qadamni? Ayni muddao bo'lardi. Shukronalik kurslari insonni 30 kun davomida mana shu ijobiy kayfiyatni ushlab turishga, buni odatga aylantirishga yordam beradi. Har kun ertalab 10 ta shukronalik yozishdan boshlanadi. Va bu ko'pchilik bilan, guruh bilan, jamoa bilan qilingani insonga dalda bo'ladi. Uni ushlab turishga yordam beradi. Misol uchun bizani kurslarda, shukronalik kurslarida bir guruh ayollar, ustida ishlaydigan insonlar bir-birini yutuqlaridan xursand bo'lishadi, bir-birini duo qiladi. Kimdir yozmay qolsa, turtki bo'ladi, qoldirmang deb va mana shu 30 kun davomida mana shu kayfiyatni boshida majburan, lekin keyin odatga aylantirish kursi bu samotsenkaga ancha foyda beradi, ancha-muncha. Ilk qadam hisoblanadi. Shuna qilib endi 3-chi qismga o'tamiz. Aql, qalb va tana degandik, tana haqida gaplashdik, hissiyotlarni qanchalar muhimligi haqida gaplashdik. Endi eng qiyini, eng murakkab aql haqida, tafakkur haqida. Shunday desa bo'ladiki, aynan u qolgan hammasini belgilab beruvchi deb hisoblasak ham bo'ladi, chunki eng qiyini ham, lekin eng muhimi ham shu. Misol uchun sport bilan shug'ullanish uchun ham qanaqadir qaror kerakdi. Motivatsiya kerak, inson o'zini irodasini qo'lga ola olish kerak, iroda aql javob beradi irodaga.
yoki yaxshi o'zini his qilish uchun ijobiy fikrlar kerak. Pozitiv inson bo'lish uchun, optimist inson bo'lish uchun bolalik o'tmishga nazar o'zgarish kerak. Eng samaralisi albatta shu, lekin ko'p vaqt, mashaqqat, mas'uliyat talab qiladigan tomonimiz ham shu. Nima ish qilinadi? Shukronalikdan keyingi murakkabroq kurslar, ustozi nazorati, kuzatuv ostida olib boriladigan kuchli terapevtik mashg'ulotlar, algoritmlar, meditatsiyalar natijasida ular ham bu ketma-ket bir chiroyli tashkil qilinish kerak. Pala partish emas. Misol uchun, bir kun buni eshitdingiz, bir kun u yoqqa bordingiz, bir kun bu treningga borib keldingiz. Bu ham bir reja bo'lish kerak. Bu ham bir chiroyli, misol uchun aytaylik, siz shifokorga bordingizda, shifokor diagnoz qo'ydida, lekin muolajalar pala partish. Ketma-ketlik yo'q, sistematichnost yo'q, periodichnost yo'q, ya'ni o'sha qanaqadir davomiylik yo'q, tartib yo'q, oddiysidan murakkabga o'tadigani yo'q. Birdaniga kasal odamga kuchli dori ham berib bo'lmaydi-ku. Sekin-sekin boshlash kerak, yoki qaysi joyda mana endi kuchli muolaja kerak, qaysi joyda operatsiya kerak. Xuddi shunday operatsiyalar ham bor. Ong osti bilan ishlaganda kuchli individual konsultatsiya bo'lishi mumkin. Shunaqa ruhiy jarohat bo'lishi mumkinki, bolaligidan qolgan jarohat bo'lishi mumkin, uni odam o'zi hal qila olmaydi. Aytmoqchimanki, bu ham mutaxassis bilan ko'rishib yoki ketma-ketligini odam o'ziga reja qilib olish kerak. Agar reja bo'lsa, o'z ustida ishlash rejasi bo'lsa, siz ham vaqtdan yutasiz, ham juda ham mustahkam natijalarga erishasiz. Davomiy natijalar, yaxshi natija bu saqlanadigan natija, qaytib qolmaydigan natija. O'qishga borsam zo'rmanda, keyin bormasam qaytib qolaman. Demak, hech narsa o'zgarmadi. На глубинном уровне deyiladi, ya'ni chuqur darajada hech narsa o'zgarmadi. Demak, o'zgarishlar yuzaki. Shuning uchun psixikani ham shuncha yil aql o'rganib qolgan dasturlarni sekin, sekin, sekin tashqaridan ichkariga yoki yuqoridan pastga chuqur, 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 chuqur qilib hal qilinish kerak bo'ladi. Endi bu nimaga bog'liq? Dilfuz, bu insonni oldiga qo'ygan maqsadiga bog'liq, niyatiga bog'liq. Agar siz bo'ladi menga mashu. Bu bo'ladi. Desangiz, misol uchun, salgina to'g'irlab bering. Sal menga baqirmaydigan bo'lsinlar yoki salgina muomala qilish o'rganing. Salgina bo'lsa, bu o'ziga yarasha. Lekin men to'laqonli o'zgarmoqchiman. Men butunlay o'zgarmoqchiman. Men perezagruzka qilmoqchiman desa, Windowsni qayta yuklash kerak bo'lsa, u o'ziga yarasha tartib bilan bo'lish kerak. Va kam uni, lekin bor shunaqa insonlar. Men to'laqonliman, tushunishim kerak, men anglashim kerak deydi. Endi albatta natija ham shunga yarasha bo'ladi. Bu samotsenka bahonasida boshlangan xatti-harakat juda ham yuksak bir holatlarga sabab bo'ladi. Insonni ma'naviy yuksalishi, nafaqat jamiyatda o'z o'rnini topish. O'z samotsenka nima uchun kerak? Jamiyatda odamlarni o'rtasida mana shu joyda o'zini o'rniga ega bo'lish. Ya'ni jamiyat talab qiladigan sotsial rollarni qoyilmaqom qilib ijro etish. Yaxshi ona, yaxshi mutaxassis, yaxshi rafiqa, yaxshi do'st. Ha? Mana jinsivnost ham, yo'q, mana shu jamiyatdagi rollarni qoyilmaqom qilib ijro etish uchun samotsenka kerak. Lekin undan keyingi qadamlar ma'naviy yuksalish, komillikka intilish, o'zini anglash, asliyatiga qaytish bu yoki ruhiyat ilmi mana bu qoyillatgandan keyin, mana bu joy-joyga qo'yilgandan keyin keyingi qadam hisoblanadi. Bu keyingi daraja. U yoqda samotsenkaga hojat qolmaydi. U yoqda samotsenkani tushunchasini o'zi yo'q. Lekin uni chiroyli amalga oshirish uchun bilaman hozir juda ham ko'pchilikda ma'naviy yuksalishga, ruhiyat ilmiga qiziqish katta. Har qanday quvvatlar, astrallar, chakralar yoki juda ham dinga kirib ketgan insonlar bor, tariqatchilar, u narsa uchun asos kerak. Buyog'ini to'g'irlab qo'ygandan keyin, buyog'idan ko'yni to'lgandan keyin, buyog'idan mamnun bo'lgandan keyin, bola chaqasini qorni to'q, uy joyi bor, sog'lig'i joyida,
tana, quvvat, munosabat, sevgi hamma narsa joyiga qo'yilgandan keyingina u yoqqa qadam qo'yiladi. Ana shunda u haqiqiy bo'ladi. Ana shunda u juda yuksak darajalarda bo'lishi mumkin inson. Nargiz opa, mana samooценка kurslari bor, mana sizda ham, boshqa psixologlarda ham, ayniqsa Giza sentrida ham juda ham yaxshi o'rgatiladi. Kurslarda samooценка mavzusi juda ham keng yoritib beriladi, turli xil texnikalar bilan aniqlash mumkin samooценканы, o'zini holatini inson har xil bir mashqlar orqali aniqlab olishi mumkin. Keling, hozir bizni kuzatib turgan kuzatuvchilarimizga aynan mana shu texnikalardan birini aytib o'tsak, qanaqa texnikalar borki, inson o'zini holatini aniqlab olsa, samooценкасы pastmi yoki balandmi yoki adekvatmi? Shunaqa bir mashqlarni. Mayli, ayta olasizmi? Buni eng oddiysi, samooценканы formulasi bor. Samooценка bu bizning yutuqlarimizni maqsadlarga bo'lgan nisbati. Mana hozir muxlislarimizga aytishimiz mumkin, tavsiya qilishim mumkin. Hozir hatto videoni pauzaga qo'yib, daftar bilan ruchka oling, qog'oz bilan ruchka olingda yozing. Mana yutuqlarim. Mana yutuqlarim avtobiografiyasi misol uchun. Va yozing. Xotirjam holatda yutuqlaringizni yozing. Agar bu mashqni haqiqatan bilmoqchi bo'lsangiz, samooценкаңызда hozir bu mashqni bajarib ko'rishingiz kerak. Lekin siz hozir suhbatimizni davomini eshitsangiz, albatta bu haqqoniy bo'lmaydi. Mashq bajarilganda, treninglarda, misol uchun guruhlarda, ko'pchilik ichiga mana shu yozing yutuqlaringizni deganimda ishonasizmi, Dilfuz? Ayrimlar shu ruchka olgan holatda qotib qoladi. Nima yozishini bilmaydi. Umuman bitta ham yoza olmaydiganlar bor. Yoki kimdir o'qishga kirganman. Ikkita bolam bor. Ikki turmushga chiqqanman. Bir xilli ona bo'lganini ham yozmaydi. Insonni, misol uchun aytaylik, mana ikkita telefon. Mana baho haqida gap ketayotgan ekan. Ikkita telefon, nima uchun bitta telefon $50 turadi, bittasi $500 turadi? Nima uchun? Nimaga narx har xil? Chunki gap qiymatida. Nimaga qiymati har xil? Bittasi nima uchun $50, bittasi $500? Bir xil brend, bir xil materialdan tayyorlangan, xomashyodan tayyorlangan, ikkalasi ham yangi, bo'lmas. Biri ko'proq funksiya bajaradi. To'g'ri. $500lik telefon bajaradigan funksiyani $50 telefon bajara olmaydi. Tashqi ko'rinishdan ham deyarli bir xil bo'lishi mumkin. Xuddi shunday telefonni bahosini funksiyasi belgilab bergandek, insonni o'ziga bo'lgan bahosini uni yutuqlari belgilab beradi. Eng achinarlisi, Dilfuz, yutuq bor. Bir dunyo. Tiqilib yotibdi. Tiqilib yotibdi. Lekin siz uni yutuq deb hisoblamaysiz-da. Hattoki ko'rmaydiganda insonlar ahamiyat ham beradi. Shu ham yutuqmi? Shu ham yutuqmi? Bizni yaralishimizni o'zi qanaqa katta yutuq aslida. Kuzatishimiz mumkin. Inson men yaraldim deb bironta inson treningda yozmaydi. Kamdan-kam insonlar tug'ildim deb yozadi. Lekin yaralishni o'zichi. Ayol va erkak misol uchun birga bo'lganida bir martani o'zida 250 million hujayra poygaga kirishadi. 5 daqiqa ichida 250 million hujayradan faqat 1000 tasi tirik qoladi. Va faqat bir donasi ayol hujayraga yetib borib, u bilan birlashishi mumkin. Bu degani sizni mana shunday turishda yaralishingizni shansi 1 milliarddan bitta bo'lgan. Tasavvur qiling, butun Xitoy ahli 1 milliard inson yugurishga poygaga chiqadi-da, bittasi g'olib bo'ladi. Va siz g'olib bo'lgansiz. Agar boshqa hujayra yetib kelganida siz bo'lmasangiz, mana shunday qosh ko'zli, mana shunday orzu-havasli, mana shunday qobiliyatli inson bo'lmas edi. Bu degani sizdakasi hech qachon bo'lmagan. Va bo'lmaydi ham. Bo'lmaydi. Mana qiyomatgacha mana shunaqa variant bo'lmaydi endi. Mana shuni o'zi yutuq emasmi? Demak, o'sha 250 milliondan ortiq hujayradan, imkoniyatlardan eng kuchlisi, eng chiroylisi, eng omadlisi, eng tanlangani. Ha, женская яйцеклетка, ayol hujayrasi tanlaydi. Kimga ruxsat berish, kimga ruxsat bermasligini va bittasini qabul qilishi bilan uni tashqi tomoni qattiq bo'lib qoladi, yopilib qoladi.
o'sha siz tanlanganingiz yutuq emasmi? Yoki dunyoga kelganingiz 9 oy davomida onangiz ehtiyot qilib ko'tara olgani, o'lib qolmaganingiz, nogiron bo'lib tug'ilmaganingiz, ko'rayotganingiz, eshitayotganingiz go'yoki mana shular yutuq emas. Mana shu yutuqlarni bilish bu samotsenka. Nargiza opa, bitta savol joyida keldi. Aynan shu treningda men ham qatnashganman. Bu mashqni men ham o'taganman. O'shanda siz aytgansizki, hech kimni xayoliga kelmaydi, juda ham kamdan-kam insonlarni, lekin tug'ilganingiz birinchi kim nima yozdinglar degansiz. Birinchi bo'lib nima yozdinglar? Endi hamma har xil javoblar bergan, kimdir maktabga chiqqanim, kimdir universitetda o'qiganimdan boshlagan. O'shanda birinchi boshlaganim aslida bu dunyoga kelish uchun Alloh meni tanlagani deb yozgandim. Birinchi yozilgani shu bo'lgandi va sizni gaplaringizni oxirgacha eshitib turib, ichimda biroz bir xotirjamlik uyg'ongan va xursand bo'lganman. Shuni nima desam ekan, anglay olganimdan. Shuni anglay olganim, hech qanaqa shubhalanishsiz, hech qanaqa ikkilanishsiz yutug'ingizni yozing deganingizda birdaniga shu javobni yozganman va tug'ilganim. Aytmoqchimanki, bu ham bir katta yutuqmi? Albatta. Inson uchun shuni anglashni o'zi ham bir yutuq bo'lsa kerak. Bilishimiz kerak. Bu kamni bu o'ylab ko'rgansiz, demak siz buni bilasiz. Misol uchun men 11 yil oldin shu mashqni qilganimda birinchi yutug'im хорошая учёба в русской школе bo'lgan. Bo'ldi, xuddi go'yoki maktabgacha hayot yo'q. Ona bo'lganini yozmaydi ko'pchilik, til bilganini yozmaydi. Bu degani xuddiki bu yutuq emas-da. Mana shu yutuqlaringizni yozingda, mana endi har bittasini oldiga 100 dollar qo'ying. Yoki 10 dollar qo'ying. Mana sizni bahoingiz. Mana sizni narxingiz, mana sizni o'zingizga bo'lgan munosabatingiz. Misol uchun nech pul san desa, men mana shunchaman. Mana shuncha turaman. Tasavvur qiling, inson sotiladi, deylik. Nech pul san narxing? Men mana shunchaman desa, nimaga deyiladimi? Za shto deyiladimi? Ana shunda siz keltirib bera olishingiz kerak. Men mana bu narsa, mana bu narsa, bu narsa, bu narsa, bu narsa. Uni ro'kach qilish shart emas. U haqda jar solish shart emas. Uni bilsangiz bo'ldi. Ko'zingizdan aniq bo'ladi. Qaysi inson o'zini yutuqlarini biladi, kim bilmaydi. Ana endi savol. Shu narsa samotsenkani ko'tarilib ketishiga ham sabab bo'lmaydimi? Bu bor-ku. Chunki yo'q narsa emas-ku, asossiz emas-ku. O'zidan faxrlanishga, o'zidan bir maqtanishga olib kelmaydimi shunaqa holat? Mana shuning uchun mashqimizning ikkinchi qismi bor edi. Ya'ni samotsenka yutuqlarni maqsadlarga bo'lgan nisbati. Endi, хорошо, mana men bunaqaman, men bunaqaman, xo'p. Nima maqsad qo'ygansan oldingi? Mana shuncha narsa nimaga kerak? Nimaga xizmat qiladi? Dunyoga nima bera oladi? Agar yutuqlar ko'p bo'lsa-yu, maqsad 2 dona bo'lsa, mana shunday insonni samotsenkasi oshib ketadi. Man bo'lib ketadi. Oldiga qo'yadigan ishi tayinsiz, betayin, arzimaydi. Agar aksincha bo'lsa, men yutug'imni bilmasam, 2 dona yutuq yozib, bir dunyo maqsad yozgan bo'lsam, zavod direktori bo'lish, kimdir ota-onamni hajga yuborish bir dunyo maqsad. Samotsenka past bo'ladi. Shuning uchun ham yutuqlarni maqsadlarga bo'lgan nisbati deb ataladi. Teng bo'lishi kerak. Nisbatiga qarab. Da, teng bo'lishi kerak. Misol uchun mana bugun biz muxlislarga mashg'ulot topshiriq berishimiz mumkin, xohlashsa o'tiringda 100 ta yutuq va 100 ta maqsad yozing. Qani yoza olasizmi? 100 ta yutuq yoza olasizmi? 100 ta maqsad yoza olasizmi? Hammasi bir-biriga teng bo'lishi kerak. Va har kuni kechki payt bitta yutuq qo'shishingiz kerak. Bugun men nima qildim? Bugun men nima oldim? Agar inson 100 ta yutug'i bo'lsa, ana maqsadlari o'zidan o'zi amalga oshadi. O'zidan o'zi ularni amalga oshirish uchun nimadir qilish kerak emas. Shunchaki inson kimligini bilish kerak, loyiqligini bilish kerak, o'zini arzitish kerak. O'zidan mamnun bo'lish kerak. O'ziga bino qo'yish kerak emas. O'zidan mamnun bo'lish kerak. Tanasi uchun, qalbi uchun, Xudo bergan aqli uchun shukronalik keltirish kerak. O'zidan mamnun bo'lish, o'zini yaxshi ko'rish bu juda ham katta shukronalik hisoblanadi. Men minnatdorman, men mamnunman. Meni mana shunday yaratganing uchun. Qolgani hammasi bo'ladigan ish, qolgani hammasini o'rgansa bo'ladi.
Рахмат, Наргиза апа. Келинг, суҳбатимизни мана шу ерда тўхтатамиз. Бўлмаса ту тўхтамайди. Чунки тўхтамайди. Бу жуда ҳам катта мавзу. Мана шахсан ўзимни мисолимда ҳам айтиш мумкин. Самооценка курсларига ҳам қатнаганман. Умуман ҳар хил турли курсларга қатнаганман. Ҳар бир ўзига яраша катта-катта бир одам ўзига билим, илм олиши мумкин. Шунинг учун фурсатдан фойдаланган ҳолатда кузатувчиларимизга шахсан ўзимни мисолимда ҳам айтмоқчиманки, албатта курсларга қатнашларни маслаҳат беraman. Chunki haqiqatan ham insonning shaxsiy rivojlanishida bu juda ham muhim. Bu mening shaxsiy fikrim va samooценка mavzusi esa bu bilan to'xtab qolmaydi. Biz imkon qadar Nargiza opa bilan birgalikda bu mavzuni yoritib berishga harakat qildik, lekin psixologiya markazlariga kelib, mana Giza psixologiya markazida ham bu mavzu bo'yicha shunaqangi zo'r treninglar bo'lib o'tadi. Inson shaxsan o'zida qatnashgan inson albatta o'zgarishlarni, natijalarini his qilishiga mana men misol va kelishni kurslarda qatnashishni tavsiya qilib qolaman. Samooценка mavzusi esa kurslarda davom etadi. Biz esa keyingi suhbatlarimizda boshqa bir mavzularni yoritishga harakat qilamiz. Sizga rahmat, Nargiza opa. Dilfuz, sizga rahmat. Mana shu mavzuni ko'targaningiz uchun, e'tiboringiz uchun, ajratgan vaqtingiz uchun tashakkur bildiraman. Sog' bo'ling. Salomat bo'ling. Rahmat. Aziz kuzatuvchilarimiz, bizni kuzatishda davom eting va albatta Giza psixologiya markazining YouTube kanaliga obuna bo'lishni unutmang, chunki eng so'nggi, eng yangi xabarlarimizdan doimo xabardor bo'lib turishingiz mumkin va kommentariyalarda o'z fikr mulohazalaringizni ham qoldirishingiz mumkin bo'ladi. Qaysi mavzularda suhbat qilishimizni xohlaysiz? Bu haqda ham albatta yozib qoldiring, chunki biz sizni fikringizni inobatga olamiz va kelgusi suhbatlarimizni aynan siz istagan siz uchun muhim bo'lgan mavzularda olib borishga harakat qilamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.